Alaykum, YouTube kuzatuvchilari. Mana yangi обзор da bitgan серый металл цвет imizdagi oshxona mebelimiz. Xo'p, bu oshxona mebellarimizda har doimgidek boshqacha zo'r, go'zal dizaynda qilib ishlatganmiz. Ko'rib turibsizlar, xudo xohlasa. Xo'p, bu oshxona mebellarimiz razmerlari eniga 360 joyga, bo'yiga 230 joyga chiroyli tarzda tushadi. Bu oshxona mebelimiz ichida холодильник, мойка, смеситель, gaz, вытяжка, духовка, gaz ballongacha chiroyli qilib joylab o'tib ketganmiz. Gaz ballon xohlovchilar qo'yadi, xohlovchilar uxlov taxtalar joylaydi. Bu ishlarimizda har doimgidek bonuslarimiz, qoshiq поддон lari, мойка lari, смеситель lari и сушилка lari. Ko'rib turibsizlar, davchi mexanizm, ruchkalari ham yaxshisidan, temir metallistdan. Xo'p, bu ishlarimiz vodiy bo'ylab доставка lar бесплатный holatda, narxi qanaqa deganlarga 2 million 500 ming so'mdan доставка lar бесплатный holatda qilib beramiz. Kimga shunaqa mebellar qiziq bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz, aloqa chiqishinglar mumkin.